Bizde geçen müracaatı yani Litvan Vazirliği'ye, Dazgın meselesi, Litve Dazgın'ın üçüncü ülkesi'ye, bize şu yenge tüzülgen programı boyunca restitüle dileğine de çıkmayan Dazgın. Yani sebebini söylegende pul düşürme deyişti, başka sebeplerle kursa işte. Bize ki umumlar verilmeyen, 2024 yılı acilatılmayan. Merhaba 2. Fevral'da Tacikistan'dan, Kocan Çahri'den Litve'ye yük attı. Çarpmağıma kıldım, pul düşürdüm. Valyutu düştü bize, Reşit'in düşürdüğümüzde Litve'de. Dazgol çıkışını tuttum. Dazgol gibi zayetlileşerdim, belki çıkmıyordu Dazgol. Sanki rastgele güvenliği yok diye iş var. Ne doğru ki? Ben de annekası var, memnunum orada var, kutuşkanı bu içi. Zayetken var, hemen arsam var. Sömerimem var. Maşına hazır. Rastgele kutu oturttu. Bana sizinkini bize kıber deyip mesela. Dazgol. Siz tizim bu içi Dazgol'u en birinci oranlarındaki kredi misal veririz. Erdiki yeni taşımış. Yenge taşıyıcı bu sahaya bir kromli bilen kirgen. Bir kanaka dur bir başka yolla bilen, başka memleketler de yürgen. Lekin karasak ki Litvanik'i etkendizdeki Tacikistan'dan olsa 1700 metri, 3,5 milyon dolarla yol çıkıp aldı de. Benim için Ukrayna'nın kanlarlasın, uzunlu de. Tarozu Pallas'ın sızı taşıyıcı sıfatını koysam ve onu koysam. Bir kanaka dur bir koşturmanın içindeki taşıyıcı. Onge 5'li versem, sizge 5'li versem. Ertesi siz uzun izle kalsız. Demek ki ben yıllar mobilinde bunu ruhajlandırıp durgen tatbikor sıfatında, taşıyıcı sıfatında ben 5'li alışım gibi. Uyan indi bu koridorga kirib otgan taşıyıcı sıfatında 5'li alışım gibi. Yani o'rinli savol bo'ladi mi o'yinimiz? Men taklifim bor bu masalada bu yerda hozirgi formulaga hozir faqat avtopark pul tushumi avtomobil soniga kiryapti-da bu narsaga qo'shib kiring mana ham taklifimda bu. Shu ishlatgan dazo mana Yevropa kimgadir 15 ta berib qo'ygan. U lekin o'shani ishlatadimi yo'q, o'shani ishlatish koeffitsiyentini ham qo'shish kerak. Misol ishlatmasa unga 1000 pul tushumi ko'p bo'lgan bilan 1000 mashinasi ko'p bo'lgan bilan u odam Turkiyaga qatnaydigan bo'lsa kerak emas. Tushundim. Qanaqa ishlaydi bu formula? Bu formulada bor. Olib turib ishlatilmagan hisobidan u keskin kesib ketadi. Bu narsa hamma narsa yaqqol ko'rsatiladi. Qaysi period? Bir yil periodda kimda aynan shu davlatga misol uchun siz aytganingizdek 30 ta olaman deylik. 20 tasini ishlatmay topshirdim, buniki foizi aynan kesib ketadi. Keyinchalik keyingi rasmiylashtirilganda bu davlatning olishiga Telegram kanalda o'qib o'tiraman. Har bittasini o'qib o'tiraman. Vazir o'tiradi, sinxxonada o'qib o'tiradi. Ta'siri yo'q, boshqasi yo'q deydi-yu. O'qiyman, boshqalaman. U Mirnosir aka degan narsa bo'lish kerak emas bu yerda. Yoki Sanjar aka degan narsa bo'lish kerak emas. Bu yerda avtomatlashtirilgan tizim ishlash kerak. Endi shu formulani sizlarning fikringizcha ishlamayotgan joyini ayting. Ana Nurlilarga nalogoviy bazani ulangani noto'g'ri bu narsa deb qat'iy gapiryapti. Men noto'g'ri deyotganlar bilan men bu yerda lekin rozi bo'lmayman ular gapirib. O'shaning uchun biz taqsimotini adolatlik deymiz. Bilasizmi nima problema? O'zingiz bandan yaxshi bilasiz. 700 ta, 600 ta bo'lgan dazvollar. Shu tashkilotni olib haydovchilariga sotyapti dazvol. Haydovchilariga 56 ming so'm turadigan uni dazvolni 500 dollarga sotdi. Nima deyapsiz? O'shaning uchun uchinchi qo'lga uchinchi shaxsga berilgan dazvolni qat'iy jazo. Yoqadimi sizlarga, yoqmaydimi? Jazo muqarrar bo'ladi 100%. Yoqotdimi? Yoqotganligi to'g'risida prosta topilmadi degan spravka bo'lmaydi. Больше Чехии и Казахстан. Все понемножку урезали. Литвы и так было два, там некуда было урезать. То есть после нашего разговора получилось так, что еще и меньше стало слова. Просто... Какая причина? Объясню. Многие переводчики сидят, из них многие те, которые неправильно внесли в налоговые органы свои данные по поступлению финансовых ресурсов, да, они доказали, и налога нам помогла, они это все обновили. В связи с этим у многих сумма выросла, а ваша уменьшилась. Har kuni muloqotda bo'lganimizda, ular aytayotgan raqamlar, masalan, mana bu misol hozir shu tashkilot. Ular aytayotdiki, 2 milliard 100 bizda pul bor. Mana biz hozir ko'ryapmiz, INN bo'yicha 826 million ko'rinyapti ular. Biz sizlar bilan qilgan integratsiyadagi bazada. Endi shu yerda biz ko'rishimiz kerak. Biz integratsiya qilganimizni hamma barcha hisob raqamlarini inobatga olmayapmizmi? Yoki bular hisobot turida nalogiy organga hisobot berayotganda hamma narsani ko'rsata olmayaptimi? Yoki qayerda? Hozir shu narsani men xato qayerdaligini aniqlab to'g'rilab qo'yishim kerak. Masalan, bular hozir 800 million o'rniga 2 milliard 100 ni kiritsak, bu avtomatik bu tepaga chiqadi. Teparoqqa
Ve bu taksimatta iştirak etirdi. Savol tuğuldu mu taşıyıcı? Şu savolga cevap topşini gerildi. Yani benim taşıyıcı sıfatıda sizge savol veriyorum. Bittiler sanki verilirsiniz. Nemege aynen sağlığı inspekciyasının şöt fakturasını bize integrasyaya aldık. Asas kılıp aldık. Bank ne kimez, statistika ne kimez. Bu, şu savolga cevap verin. Sizler birinci bu hamile nalogluya çöt topşırasınlar ki bunu hamile bırasınlar. Dolayısıyla bankta bu narsa tolu kanlı bilen bulmuyordu. Şunu hesabıda, hem bankeski payner diyen narsa var, şunu hesabıda fakat gıneyi bilen bize işler. Gıneyde sizlerine çüken pulilerini, o yüzden hizmetleri imine şu sahada çüken pulilerini acilatı alış için bu narsa kılınken. Çünkü o da o zaman 5'te adaşmasa müfik kodu var. Fakat şu kod boyunca pul çüşümü kabul kılınadı. Şu kod boyunca sağlık organlarında bu narsa korunadı. Bize nimeki taksimatı, taksimatı. Juda kuchli ramkaga kirdik. Bize haqiqatdan şu iş faoliyatidan tushayotgan daromadini legallashtirilganini, oborotini şu iş faoliyati bilan bog'liqligini ko'rish maqsadida. Bu nima uchun bizga kerak? Bizga sizlarni pulingizni sanashda yoki boshqa qilishda emas. Sizlar milliy tashuvchi sifatida o'zingizlarni, biznesingizlarni shaffof ko'rinishda respublika qonunchiligi asosida yuritayotganligingizni respublikaning organlari ko'rish maqsadida qildik. O nalog bankdagi men sizdagi mutaxassisman yoki bulardagi mutaxassismasman, lekin bankdagi pulni bugun qo'yib ertaga chiqarib yuborish mumkin. A soliqda biz ko'ramiz, nalog oblagaemiy bazani ko'ramiz. Ish faoliyat turi, transportning usulugi. Mashinasi bizga kerak. Siz aytganda hozir soliq qo'mitasi bilan muammolardan bittasi ular taqdim etadigan shot fakturalarni bir tomonlamaligi ko'rinmaydi. Sababi kechagunda yaqinda biz Ozotlagiz firmasini borib tekshirganimizda 8 million oborot bo'lgan ekan, lekin soliq bank xodimlaridan vipska olib keldik. 1 milliard 8 million oborot bo'lgan i 15 ming yevro 10 ming dollardan oshib bo'lgan. Sababi biz tashuvchilar shartnoma tuzganda og'zaki va yozma shartnoma, shartnoma asosida tashigan pullarimiz to'g'ridan-to'g'ri transport vazirligida ko'rinyapti. Lekin biz naqd pul topshirganda haydovchilarimiz olib kelgan pulni naqd pulni inkassa kassa apparat orqali topshirib kirim qilganimizda ko'rinmay qolyapti. I xuddi shu tartibda valyutani ham biz topshirgan 500 ming yevro dollarli valyutani ham smer orqali bankka topshirganimizda bank hisobotida bor, soliqda hisobotida yo'q, transport vazirligining hisobotida yo'q. Aks ettirmayapti. Aytgan gapingizni 100% tushundim. 100% zaman. Lekin hozir yechimini shu nalog orqali topib ko'rishga harakat qilamiz. Soliq orqali. Shunaqa. Rahmat. Sizga rahmat. Assalomu alaykum hammangizga. Sizlarda ham shu tuni shu muammo bo'ldi, siz aytayotgandek. Endi qancha pul tushumini tushganini aytmayman-u, lekin biz shot fakturani yanvar oyida topshirdik. Ma'lumotlar o'sha 31-12 bo'lgan datagacha ma'lumot olingan. Deduksan shu fakturani olib, nalogiy xodimlar bilan hammasini solishtirgandan keyin pulimizni 1 milliard 600 millionga razilsa berdi. Ya'ni biz o'zimiz ham shu fakturani vaqtida topshirmaganmiz, u ayrim bir sabablarga, ya'ni tashuvimizni cho'zilgani uchun. Shunga menda bir taklif bor edi, o'sha 31-12 bo'lgan data emasda, ya'ni kimdir NDS yanvar oyida, kimdir fevralning 20-sigacha topshirib. O'sha muddatni ozgina cho'zdirish iloji bormi? Bu yil texnik sabablarga ko'ra bu yanvar oxiriga fevralga o'tib qoldi, chunki bazaga haqiqatan hamma dazolarni kiritib ko'rishimiz kerak edi, haqiqatan qanaqa ishlaydigani. Endi keyingi yillari bu 1 yanvardan o'zi taqsimot konkret chiqadi. Kimga masalan sizga masalan 3 ta, kimgadir 5 ta, kimgadir 15 ta, kimgadir 50 ta. Bu 1 yanvardan chiqadi. Shuning uchun 12 oyi, ya'ni dekabr oyini 31-gacha hammasini topshirganga qaraladi-da. 1 yanvarda ochganingizda nimangizni ko'rinish kerak-da. Keyingi yilga sizga, to'y boshlangan yilingizga qanchadan dazol to'g'ri keladi, qaysi davlatlarga va hokazo. Keyin o'sha mixit kodi, ya'ni oxiri 02 bilan tugaydigan kodda ko'pchilikni o'zida masalan, tashuvchining o'zida ham topshirilmagan shu fakturalarning hisobiga pul ko'rinmayapti. Bu tashuvchining o'zida ham endi mas'uliyat bo'ladiki, baribir atchot topshirmagandan keyin u summa ko'rinmaydi nalogiyning bazasi. Ko'pchilikda ham shu muammo, o'shaning uchun ammo baribir kimdir shikoyat qilyapti, kimdir boshqa qilyapti, lekin baribir tashuvchilar ham bir o'zini hisobotini ham o'zi uchun bir to'g'rilab, tekshirib qo'yish kerak. Tushun bo'yicha-da, tushun bo'yicha aytib to'g'ri tushun qilish kerak. Dazvol bermagandan keyin tushun qaydan bo'ladi? Mana dazvol qayerga beriladi o'zi? Taqsimlanadigan mamlakatlar bor. Mana bu insonda akamizda 10 ta mashin bor. Bende hem 10 ta mashin var. Bu adam mesela 5 ta litre oluyor. Ben litre olamıyorum. Bunda tüşüm buladı da bana tüşüm dedim buladı.
Ya bizde bütün Özbekistan fakat Litva görmedi ki. Bu bir. İkinciden bu kişi 5 yıldan beri 10 yıldan beri işleyipti. Sizki endi boshlayapsiz. Masal tariqasida. Doğrumu? Bir kanal menga respublikaga 1000 ta bergan Litvada 5000 ta potrebniz bor. Uni men hammasini bitta dazvolda 3 ga 4 ga bo'lib bera olmayman. Doğrumu? Uni o'zini har bitta tashuvchini o'zini bir reytingini qanaqadir bir nimadir talabga javob beradigan tashuvchiga berishimiz kerak. Endi qarang. Hozir Litva Yevropa mamlakatlariga chiqqan tashuvchilar kamida bir 5-6 masalalarga javob berish kerak. Vaqtni jihatdan ham, o'sha ishlash vaqtini taxograflarni ishlatishdan ham, o'tdagi qonunchiligini bilishidan ham, boshqa qilishidan. To'g'rimi? Birinchi chiqib qolgan tashuvchi chiqqanda haydovchilarni tayinlamasdan, ishlar chiqmasdan chiqazib yuborib, o'tdi 1000 ta narushenialar qilib, keyin O'zbekistonga ular o'zini sizlar bilmaysizlar-ku, bizga qanchalik ular kamchiliklarni yig'indi qilib, o'zini anaqasini e'tiroz xatini beradi. Bergandan ko'ra men o'tga disiplina bilan, intizom bilan, temir intizom bilan chiqadigan tashuvchiga taqsimlagan to'g'ri emas. A sekin-sekin shakllanadi. Hozir Gruziya, Ozarbayjon, Turkiya, qancha qolasiz oldingiz bu? Ishlaylar, tarixi anaqa qilinglar o'zingizga boyitinglar. Sekin-sekin anaqa tarixiylar shakllangandan keyin haydovchilarni o'qitgandan keyin ana Litvaga qarab borib kelgani zo'r u. Shuni tarafdorman. Lekin men 5000 ta talab bo'lgan joyga 1000 ta dazvolni kesib-kesib bo'lib bera olmayman. O'shaning uchun majburmizki bu narsani tanlov ostida qilish. Tanlov adolatli bo'lsin deyman. Rasprilenga beryapsizlarmi? Rasprilenga hozir kirgizilgan. Kecha Nosir akamga ham aytdim. Nosir akam ham to'g'ri javob berdi. A Polsha Litva yo'q bo'lsa Polshani nimaga oldingiz dedilar. Kim qolarmikin degan. Serovni o'sha menga kerak. Agar 30 kun ichida bo'lmasa, men значит ishlatmasdan topshirishga majbur bo'laman. Tushunmasin. Men Litva transit kerak. Menga zarur shu. Bu biz Polshani, Polshani hozir Litvaga bog'laymiz. Shunaqa qilamizki, Polshani Litvasiz bermaymiz. Bo'ldi. Litva bilan bog'laymiz buni. 90 kunlik taqiq o'zi yaxshi. Masalan, ishlatilmagan yoki 3-chi shaxsga berilgan nima o'zi yaxshi taqiq qo'yib qo'yilyapti 90 kun. O'sha uchinchi shaxsga sotgan yoki ishlatmasdan topshirgan nima buni qoldirdik. 90 kun taqiq qo'yilyapti. Bu bor qoldiryapmiz, to'g'rimi taklif. Bo'ldi, keyingisi. Shuning o'zi bizga yetarli. O'sha tashkilotlarga, milliy tashuvchilarga o'shani o'zi yetarli. Unga moddiy taqsimotni qo'shish u oshiqcha muammolar keltirib chiqaryapti. Nima muammo? Taqsimot to'g'ri kelmayapti. Nimaga? To'g'ri kelmayapti. Ana 50 ta mashinasi solgan, olgan 50 ta mashinasi bor tashkilot ham bir dona dazvol olyapti. 4 ta mashinasi bor tashkilot ham bir dona dazvol olyapti. Xo'p, bo'lmasa bu taqsimot anaqa o'zini balansidagi mashina bo'lsa, faqat toifasini oshirib bersakchi bo'lmasa, ijarachilar bo'lmasa. Nima deganlar? Hozir men olaman-da 4 ta, 25 ta, 50 ta ijarachini olaman-da. Anaqa mashina, shaxsiy yuk mashinasi borlar. Kellaring menga uyushmaga. Mana ijaraga o'tlaringda. Endi bizning mashinamizdan soni 50 ta emas, 20 ta emas, 100 ta bo'ladi. Taqsimotda biz endi ko'proq ishtirok etamiz degan fikr bilan kelsa-chi agar. Shunda adolatli bo'ladimi? Uzr so'rayman yana. Tojikistonga yuk olib kirasan. Ikki taraflama dazvol kerak. Tojikistondan ochib ketasan uch taraflama. Xuddi shunaqa narsa Gruziyaga olib borasan-da, Gruziyadan Turkiyaga kirib, Turkiyaga Duxsaroni transit bo'ldi ishlatdi. Turkiyaga kirganingdan keyin o'tda ham Duxsaroni transit Gruziyani ishlatdi. O'tdada ikkitadan dazvol ishlatiladi. Ikkitadan. Chunki bittasi uje Gruziyaga olib kirib, yukini tashab, tashab. Сразу bitta dazvol ketadi. Ikkinchisiga uje Duxsaroni transit Turkiyaga kiradi. Va paytda shunaqa bo'ladiki, bittadan beriladi. O'shalarni ham e'tiborga olishlarini o'ylaydi. Yo taklif nimadan iborat? O'sha taklif o'sha berayotganda o'sha Gruziya bilan o'sha bekordan bekorga ikkitadan yo'q uchtadan so'ralmayapti o'sha narsa. Gruziyaniki ham, Tojikistonniki ham. Sababi Duxsaroni kirasan, третий stranaga olib chiqib ketyapsan. Gruziya ham xuddi shunaqa. Duxsaroni tranzit bilan kirasan, yukini tushirasan, Turkiyaga borib, yuk ortishing uchun yana bitta dazvol ishlatishga majbur. Bitta narsada sizlar dazvolni xususiy mulk sifatida yoki bir qiymatga ega mulk sifatidagi qiymatli narsaga qaratmasligingiz kerakda. Sizlar endi shunaqa tizim shunaqa qilib qo'ydiki, dazvolni mana bunaqa qog'ozini pulga aylantirib qo'yganda mulk. Oldi sotdi qiladigan pul mulk. Bu sizlarga huquq kirishga, shu faoliyatlar shug'ullanishga huquqda bu. Bu ertaga oldi sotdi
qilish mumkin bo'lgan qiymatli qog'ozga aylantirmaydi bu narsa. Bundan sekin-sekin ketamiz.